Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon görüşler. İstiklal haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertiptiki haberlerini huzuruna olsun. Şıkırışımız, kanalımızda dıktanlar ekranımızı bulsun. Trump'ın Xitay'a karşı tığımı köp kanun lahiyesini yol koymakçı bolgalıqı ilgiri sürüldü. Germaniya ovozidan bugünkü xabarda bildirilishicha, Trampning huquq o'tkazib berishga faqat 10 hafta qolgan bo'lsa-mu, biroq Tramp huquqni o'tkazib berishni ilgari Xitoyga qarshi bir qator qattiq siyosatlarni yo'li qo'yib, Biden vazifaga o'tirgandan keyin Xitoy siyosatini o'zgartirib etishning oldini olishni planlaganligi ilgari surilgan. Amerika taraqqi organi Axios'ning bildirishicha, Trampning plani Biden vazifaga o'tirgandan keyin Amerikanın Xitayga qaratgan siyosatining yo'nalishini o'zgartirmaydigan holatga keltirish ekan. Trump hukumatining ismini oshkorlashni xohlamagan yuqori darajalik amaldori Axios'ga Trampning huquqdan ayrilishini ilgari Xitayning Sharqiy Turkiston va Hong Kongdagi kishilik huquqi daxil tarz qilish, Amerikaning davlat bexatarligiga tahdid silish qatorliq masalalarni tutqoq qilib, ko'plagan Xitoy sherkatlari va amaldorlarini jazolash mumkin ekan. Mazkur amaldorning mo'ljallashicha, Trump hukumatiga o'rin bo'shitib berishning yana Xitayning Sharqiy Turkistonda yurizayotgan majburiy amgak silish qilmishiga qarshi tixmi ko'p cheklash tadbirlarini o'tirg'a qo'yish mumkin ekan. Biroq Tayvanga qarata zo'r darajadagi yangi siyosatlarni o'tirg'a qo'ymasligi Xitoyning Amerikadagi boshqa elchixonalarni taqashga buyurmasligi mumkin ekan. Aqsaray davlat bexatarlik komitetining bayonotchisi Jon Ulliot muxbirga, agar Xitoy harakatini o'zgartirib, xalqaro so'rovlarda mas'uliyatchan davlatga aylanmasa, kelgusidagi Amerika prezidenti Hoshier bo'lishi kerakki, prezident Trump vazifa o'tash muddatida Xitoyga qarshi o'tirg'a qo'yilgan tarixiy xarakterlik siyosatlarni o'zgartirish o'zini o'limga tutib berganligi bo'ladi degan. Sharqiy Turkistondan yordam talab qilingan xat keldi. 16 noyabr ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan bir parcha yordam talab qilish xati kuchli g'ulg'ula qo'zg'adi. Ma'lum bo'lishicha Arslan ismli rus yosh Xitoydan Denors Face markali oyoqdan birini buyurib sotib olgan va oyoqni topshirib olganda ichidan bir kichik qog'ozcha yozilgan yordam talab qilish xati chiqqan. Mazkur varaqchada "Qutquzilinglar, men Xitoyning turmisida, Uyg'urlarni qutquzilinglar" degan so'zlar inglizcha yozilgan. U bu xatni ko'rgandan keyin darhol oyog'ini ekilib berguchi va do'kon egasi bilan aloqalashgan, lekin hech qanday uchurga erishilmagan. Shuning bilan u bu yordam xatining rasligini va yozgan kishining yordamga ehtiyojli ekanligini ko'zi tutib, Rossiyadagi Moyka mazali taomlari nomli bir Telegram kanalida tarqatgan. Navbatda bu xatni Sharqiy Turkistondagi jazo lagerlariga chetishliq Xitoy zavodlarida majburiy amgakka silinayotgan Uyg'urlarning yozganligi ilgari surilmoqda. Xitoy doiralari har xil usullar bilan Sharqiy Turkistondagi jinoiy qilmishlarni yashirmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, bu xatga o'xshash oshkorlanayotgan isbotlar Xitoyning haqiqiy yuzini dunyoga fosh qilmoqda. Sharqiy Turkistondagi hashar siyosati davomlashmoqda. Bir necha kun burun Sharqiy Turkistonning ma'lum bir joyidan traktor bilan to'shib elib ming'ilgan bir top Uyg'urlarning ichinishlik ko'rinishi ijtimoiy tarqoqlarda ko'plab tarqalib, ko'rguchilarning yistoshligini va g'azabini qo'zg'adi. Mazkur sinda ko'rsatilishicha, cho'n traktorga chetilgan atrofi igiz tömir ishatkilar bilan to'sib o'tilgan kuzup ichida 50 yaqin Uyg'ur qistilishib o'ltirgan yoki o'ri turgan bo'lib, itizliqdan o'tayotganligini ko'rib olgan bo'ldi ekan. Kuzubtiki Uyg'urlarning usti bishini to'pichang besib ketgan bo'lib, chiroyidan harg'illoq va tushkunlik chiqib turdi ekan. Ularning 20dan ko'proq qiz ayollar bo'lib, ko'rgan kishining yurakini ichib turdi ekan. Xitoy buningdan burun hashar siyosatining Sharqiy Turkiston tavalligidan mavjud emasligini e'lon qilgan bo'lsa-mu, ammo Sharqiy Turkiston xalqini bastirish siyosatining bir qismi sifatida tixmi kuchaytirib ijro qilmoqda. Sharqiy Turkiston xalqi siyosiy ugnich qatorliq bahonalar bilan ruhiy jihatdan bastirilsa, yana bir tarafdan hashar va majburiy amgaklar bilan jismoniy jihatdan xo'rlanmoqda. Xitoy Xitoyning harbiy sherkatlarga mablag' silish cheklamasi asossiz bism ishiltish to'rdidi. Amerika ovozidan bugungi xabarda bildirilishicha, Xitoy Trump hukumatining amerikaliklarning Xitoy armiyasi iqtidorchiligidagi yoki kontrolidagi sherkatlarga mablag' silishni cheklash buyrug'ini tanqid qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, Xitoy savdo ministrligining bayonotchisi bugun bayonot e'lon qilib, Amerikaning cheklamasini Xitoy sherkatlarini sababsiz bostirish va bozor raqobat prinsipi xalqaro iqtisod va savdo qoidasiga eg'ir xiloflik qilish ekanligini, bir qism siyosiy yo'llarning bozorning kuchini to'sib qololmaydiganligini bildirgan. Prezident Trump 12 noyabr ma'muriy buyruq tushirib, Amerikadagi har qanday kishining Xitoy armiyasi iqtidorchiligidagi yoki kontrolidagi Xitoy sherkatlariga mablag' silishni ochiq oshkora cheklagan. Bu buyruq kelar yili 11 yanvardan boshlab yo'lga qo'yildi ekan. Amerika davlat mudofaa ministrligi iyun va avgust oylarida Huawei,
Xitay telegraf şirketi, Xitay köçme xəbərləş şirketi və nazarət qılış üsküllərini işləp çıxırılan Xankan qatarlıq 31 şirketini Xitayın hərbi şirketi də bekitgən. Aqsaray tarqatqan buyruqda deyilişcə, Xitay Amerika kapalitini işiltib, hərbi axbarat və başqa bexətəlik əsləhələrini tərəqi qıldırış və zamanıviləşdiriş iqtidarına erişməkdikən. Bu Xitayın Amerika'a bevasitə təhdid şəkilləndirişini keltürüb çıxırılan bulub, bu Xitayın kən küləmdiki qırğıcı qurallarını tərəqi qıldırışını özü içəyə aldıkən. Bu memori buyruqlar Amerika'nın xalqara iqtisad ve iqtisadi hüquq kanunu ve devlet ciddi ahval kanunu qatarlı kanunlarga asasen çıkarılgan. Ma'lum bo'lishicha bu prezident Trampning Amerika saylamidan keyin qo'llangan tunchi cho'ng siyasi tashabbusi bo'lib, bu Amerika bilan Xitoyning munosabatiga tig'imi kuchli ta'sir ko'rsatgan. Bu yil 8 ayda Amerika aksiya sodi komiteti ve maliye ministerliginin amaldari Trampni 2022 yil 1 oyigacha Amerika Privat sodidagi iqtisodiy taftish talabiga mos kelmaydigan Xitoy shirkatlarini amaldan qoldirishga chaqirgan. Tayvan Amerika prezidenti ve tashqi ishlar ministri Tayvanni ziyorat qilsa qarshi olamiz dedi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Tayvan tashqi ishlar ministri Millatchi partiyasi parlament a'zolarining Amerika prezidenti ve tashqi ishlar ministrining Tayvan ziyorati haqidagi qiyosiy savollarga javob berib, buni qarshi olganligini bildirgan. Tayvan taratqularining xabarida qayd qilinishicha, Tayvan Qonun Palatasi Tashqi ishlar komiteti tashkillagan doklad berish yig'inda Millatchi partiyasining parlament a'zosi Prezident Trump va Tashqi ishlar ministri Pompeo Tayvanga ziyoratga bo'lganligini jakarlasa, Tashqi ishlar ministrligi qanday pozitsiyada bo'ldi deb so'rgan. Tayvanning muavin tashqi ishlar ministri Zin Hoven javob berib, ziyorat qilishni qarshi olamiz. Rad qilishga asosimiz yo'q deb javob bergan. Zin Hoven yana Amerikaning yuqori darajalik hukumat amaldorlarini Tayvanni ziyorat qilishga yoki bexatarlikka hamkorlashishga taklif qilish bo'lsa, izchil holda hukumatning muhim diplomatik vazifasi bo'lib kelganligini, kelgusidagi Tayvan bilan Amerikaning har qaysi sohadagi hamkorlik munosabatlarini tig'imi cho'nqirlashtirganligini ta'kidlagan. Ma'lum bo'lishicha, prezident Trump 2017 yili vazifaga o'tirgandan keyin Amerika Tayvan munosabatining kuchayishi Xitoyni qattiq norozi qilgan. Amerika parlamentining Tayvanga foydali bir necha qonun loyihasini ma'qullashidan sirt, Amerika Sihiya va Ommaviy mulozimat ministri Alekis Azar Tayvanni ziyorat qilib, 41 yildan buyon Tayvanni ziyorat qilgan eng yuqori darajali kabinet a'zosi bo'lib qolgan. Amerikaning yana Tayvanga zo'r miqdorda ilg'or qurollarni sotib berishi Amerikaning yuqori darajalik amaldorlarining orqa-orqadan Tayvanni ziyorat qilishi Xitoyning g'azabini qo'zg'agan. Amerikadagi tashkilot rahbarlari Sharqiy Turkiston axborot va media jamiyatini ziyorat qildi. 16 noyabr Amerikadagi Uyg'ur siyosiy faoliyatchilardan Dunyo Uyg'ur qurultayining muftisi Abdul Hakim Idris va Uyg'ur harakati tashkilotining raisi Roshan Abbas Sharqiy Turkiston axborot va media jamiyatini ziyorat qildi. Mehmonlarni jamiyat raisi Abduvaris Xotan ishxonasida kutib oldi. Abduvaris Xotan mehmonlarga jamiyatning qilayotgan xizmatlari, jamiyatda ko'rilayotgan ijobiy va salbiy masalalar, Turkiyadagi Sharqiy Turkiston davosining taraqqiyoti va yuzilishi Shundoqlar saqlangan masalalarni tunishtirib o'tdi. Abdul Hakim Apendi bilan Roshangul xonim Amerikadagi Sharqiy Turkiston davosining taraqqiyoti, Uyg'ur harakati va Dunyo Uyg'ur qurultayining xizmatlari va keyingi nishonlarini tunishtirdi. Ikki taraf Sharqiy Turkiston davosiga aloqador ko'plagan masalalarni o'zaro fikr almashtirdi. Orqadan Abdul Hakim Apendi bilan Roshangul xonim Istiqlol televiziyasining ochiq suhbat programmasiga chiqib Amerikadagi Sharqiy Turkiston davosi, Amerika hukumatining Uyg'urlarga qaratgan siyosati, saylan natijasining ta'siri qatorli xalq ko'ngil bo'lib kelayotgan muhim masalalarni tunishtirdi. Xitoyning arxeologiyalik isbotlarni burumlab tushuntirishga talash tartish qo'zg'adi. Yaqinda Xitoy G'arbiy Shimon universitetining ikki arxeologi bilan Amerika Colorado universitetining arxeologi William Taylor Sharqiy Turkistonning Barkol nahiyasidagi tosh musin degan joyda arxeologiyalik qizish orqali 2400 yil burunqi ot so'ngaklarini bayqagan. Arxeologlar bu otlarning burun, chish, bel so'ngaklarini analiz qilib, ularning bunundan 2400 yil burun minish uchun ishlatilganligi jazmlashtirilgan. Lekin arxeologlarning bu otning so'ngaklarini Xitoy tarixiga bog'lashga talash-tortish qo'zg'agan. New York vaqt gazetasining 13 noyabr e'lon qilgan bir maqolasida ko'rsatilishicha, arxeologlar tosh musnidan topilgan ot so'ngaklari insonlarning eng burun Xitoyda ot minganligining isboti deb ko'rsatgan. Shundoqlar bu otning Xitoyda milladiyadan 350 yil burun jangda ishlatilib, Chin sulolasining Xitoyni birlikka keltirishi va Yipak yo'lini ichishida o'ynagan rolini tushunish uchun muhim dalil bilan ta'minlaydiganligini ilgari surgan. Xitoy arxeologlarining bu yakuni amerikalik uyg'urshunos Georgia Tovin universitetining professori James Milwardning rad qilishiga uchurgan.
James Milward az sonraki tepilgan cayının bu devirlerde yeni oruçkan beylikler devirde Garbi Joe ve Çin sulasının zemin emesikine. Garbi Joe ve Çin sulası çigrası az sonraki tepilgan cayının 1700 km şarkıda ikilikini bildirgen. New York Vakit gazetedeki makalının Abdülkadir'in Twitter'a çönçü verip, Şerqi Türkistan'ın miladiyadan burunki 350-nji ýyly Xitayga täwäkkülinip xata ýazylganlygyny, bu döwirde Şerqi Türkistan'ın hergizmi Xitayning siyasi ýa-ki medeniýet partisi emesligini täkidlegen. Xitay virus meselesinde başka döwletlerge qara çaflaşga urunmakta. Xitay virusi yuqumy bütün dünyada qaytadan küçüýýän bir peýtde, Xitay xalqara jemgyýetden kelgen bisimden qutulyş üçin ijtimaý taratqullaryny eşik silip virusdan tunji bulup başka devletlerde payda bolganlygyny davran silişki başlagan. Xitay virusi Wuhan'da payda bolgandan keyin Xitaylarning har xil yovvoyi hayvonlarning güşini istimal qilganligi sababli virusning payda bolganligi haqida turli maqolalar e'lon qilingan. Xitay davlatlari yovvoyi hayvonlarni ilib sitish va istimal qilish to'g'risidagi yangi cheklovlarni e'lon qilgan edi. Bugun ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan sinda ko'rsatilishicha Xitay taratqullari Xitay virusining 2019 yil 9 ayda Italiyada tarqalgan bo'lishi mumkinligini, shu yil 11 ayning 15 kuni Italiyaning bir tadqiqot organi e'lon qilgan dokladda tasodifiy holda yangi tipdagi tajisma virusi antitilasining tashirib chiqilganligi ko'rsatilganligini, bu dokladning mushu ayning 11 kuni Medicina ilmiy jurnali va O'sma jurnalida rasmiy e'lon qilinganligini bildirgan. Xitay taratqullari bu dokladlardan foydalanib virusning manbasini Italiyaga ortishga uringan. Xitay bundan burunmoq Xitay virusining boshqa davlatlarda paydo bo'lib, Xitoyga tarqalganligi haqida ko'p bildirilgan. Jumladan Xitay bayonotchisining virusni Amerika tarqatgan bo'lishi mumkin degan so'zlari kuchli norozilik qo'zg'agan edi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. İnşallah ayetki haberimizi görüşürüz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tapışırmız. Şimdi bu program ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eğitim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.